Bu qutining ichida nima bor? Videoda oxirida ko'rasiz. Lekin bugun bomba bo'ladi. Ozgina bo'ladi. Qachon? Ha, bu ekansiz. $50 yoki shkatulkaning ichidagi narsa. $50 olmaysiz. 1 2 oling. 5. Ovni olganlar bormi? Qarang, bitta o'yin o'ynaymiz-da siz bilan. $100 yoki shkatulkaning ichidagi narsa. Uverinsiz. $150 yoki shkatulkaning ichidagi narsa. Nagli mana hozir rosa kamlik pul, bankka borsangiz almashtiradi. Ismingiz nima? Abdushukur. Qayerdansiz? Yangiyo'l. Abdushukur. Redmi yoki qutining ichidagi narsa. Redmi yoki qutining ichidagi narsa. Qutining ichidagi narsa. 3 kishi sanayman. 1 2 Omad aka mana shuning ichidagi narsa. Billa. Men jekim ishlatishadi hozir. iPhone 7 Pro Max qutining ichidagi narsa. Davay. Mana iPhone 17 Pro Max ushlab ko'rsangiz ham bo'ladi. Qaytaring. Yoki qutining ichidagi narsa. Bunaqa shans yo'q. Lekin buning ichida men shu yergacha yetib keldik. Oching. Endi sizlarga savol. Shu qutining ichida nima bor edi? 100 mingta like yig'ilsa ko'rsataman. Hammaga omad.